Navbatdagi lavhamizda so'z boradigan qahramonimiz ham yaratilgan sharoitlardan unumli foydalanib, Fransiyadan keladigan noyob quyonlarni boqib, ko'paytirib, mo'may daromadga ega bo'lmoqda. Kam xarajat, ko'p daromad. Qo'shrobotning Qiqi mahallasida yashovchi Ruslan Rashidov quyon boqishning eng samarali usulini yo'lga qo'ydi. U oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi hamkorligida Fransiyadan keltirilgan quyonlarni tomorqasida yertola qazib, ularni ko'paytirishni boshladi. 5 oy bo'ldi, mart top kuldik. Xikol degan quyon, xi plus mana xikol degan quyon. O'zimizning quyonlardan farqi ko'proq tug'adi. Tug'ish ko'proq. Men 1 yilda yaxshi qarasa 6 martagacha tug'ib beradi. 16 tagacha tug'adi yaxshi qarasa. Bu quyonlarning o'zimizning mahallalardan farqi tez ko'payadi. Qolaversa, buning go'shti ham xaridorgir deydi, quyonchilik ortidan oilasini tebratayotgan yigit. Samarasi yaxshi, qarasa daromadi yaxshi. Foydasi trikvis 30 ming so'mdan oladi kilosini. Farqi bu go'shtga tez tayyor bo'layotgan quyon. Farqi shu, go'shtga tez tayyor bo'ladi. Go'sht yo'nalishda 5,5 kilogacha eng yaxshi qarasi. Dastlab 26 bosh quyondan ish boshlagan qahramonimiz qisqa vaqt ichida ular sonini 500 taga yetkazdi va shu orqali o'zini o'zi ish bilan band qildi. 5 milliondan ortiqroq bo'ldi daromad. Shoqacha endi hozir yana tayyor bo'ldi. Xudo xolasa endi partiyasi ham yana bir 10 kunlarda yana bir 5 millionga sotaman. 10 ta tushga bor, har birida hozir hammasi tuqqan. Qanchadan? Eng ko'pi 100 tagacha bor bo'lasi hozir. Sonimi? Soni 500 ga yaqin bor hozir. Bugun Ruslan hududdagi ishsiz odamlarga quyon yetkazib berish orqali ularning bandligini ta'minlashni maqsad qilgan. Bir vaqtlar ishsiz yurgan Ruslan endi tadbirkor. U bugun Qo'shrobot noyob quyonlari mas'uliyati cheklangan jamiyati tashkil qilib, quyon boqish istagidagi odamlarga uni yetkazib berishni boshlagan. Mana shunday shaklda tashkil qilib beramiz. Qoramonda aytgan emas, juda ko'p endi Xudo xolasa endi davom etib boshlaymiz ishni. Mo'tabar Nurmuhammedova, Ozodbek Nurmuhammedov, Samarqanddan.